Reyhan, nimanda kaçsız? Ben sizni yep gitemdim. Yok, Hilal. Ben sizden talabınızga qo'shlanmayman. Meni bu ishga zo'rlamang bo'lamdi. Nima? Ma'qul bo'lmansiz? Mahallimizda qizlar ko'p-ku. Shularning birisi bilan to'y qilsangiz bo'lmadimi? Nimishqa meningla keynimga kirib olsiz? Reyhan, siz bilmaysiz, men sizni yaxshi ko'raman. Bana ümit bağlamam. Rastala bana ümit bağlamam. Ben sizin talabınızga qo'shlanmayman. Ondaqda unutmaydı ekan sizda. Sizni aylandırıp atkan bir asip mı ya? Undaq emas. Reyhan. Reyhan. Rapkat! Hay Rapkat! Ha? Tomakta yav oldu. Tomağını yav al balam. Manazir. Kızık diye al balam. Apa, Ha? bu yıl bağның meyveleri bek okşaptı ha? Şundak balam. Bir-birlep körüp çıktım. Hemmisi dadan rahmetli öz kulu bilen tikip yetiştirgen köçetlerdi balam. Bırak. Dadan meyvesini yiyemey, o dünya ketip kaldı. Balam, senin okuşunu kaçan tüger dep ta hazırgıça yıl sanap, ay sanap yolun karap olturgan idim. Mektepnimi ahırı püttürdün. Ama şurtqı qaytıp kelmey, yani şu şehirde kapsen. Meni oylamadan mı canım balam, ben tikendek yalğız tursam. Apa, hükümet şundak taksim qıp koygan tursa, mağa nima amal? Nädil hizmet qılay, sana opera qarsamlı bol demez mi? Hey canım balam, apam yalğız, qaraydıgan adam yok desen, hükümet sana isil valamıdı. Hemme gep özüңde balam. Apa, sana şunca desem yani düşenmeye batsan. Menin o oylağa yerim bade. Koya, tılmak koya. Koya, toş kuzup koy. Hı. Hilal, sen bağı menin derdimni bilmeysen. Lık koya, çılaşkıdak içimiz, çılaşkıdak. Reyhan, Reyhanlı dediken sen adaş. Aşında dep saran olaylı dedin.
Sen mahallimizden notis turup, şu Reyhan'ı indek keltirememsin ha? Hı? Sen mening derdimni bilmaysan, adaş. Reyhan meni bek ahmaq qilib ketdi. Ko'zim tushibdigan, olay degandim. U meni narimni yaratmaydigandi, ha? Narimni yaratmaydigandi. Sen bilen teng yaştakilarning hammasining birden, ikkidin balasi bo'lib ketdi. Lekin senchi hiç qiz bola qo'g'lab yuriysan ha? Hı? Hey! To'la eshikqa yerimga to'sapmi juma? Ko'nglimdagi gapni deb qo'ysam, meni nima ko'ryapsa, ha? Vay tata qo'lingni tata. Qanday sarang nimisan? O'zing ishlayapma arig'ingni. Qanday latma va? Manga va. Efkam, mayakile. Mau xatni vagu. Al uydagi Reyhan'a denge ekirpak. Ma'qul. To'xtab turing. Agar Reyhan'dan bo'lmasa, boshqalarga berma. Bo'ladi. Hadi. Hadi. Reyhan ada. Mo'xatni bir akam sizga berib qo'y deb bergandi. Rahmat. Reyhan. Hecep korkutup ettiniz. Yaxshi turdingizmi, Reyhan? Yaxshi. O'zingizcha. Yaxshi. Kelganingizni anglagandim. Men keliblar siz bilan ko'rishishga shuncha daqiqasi olib ketgandim. Biroq sizni uchirtolmadim. Oxiri bugun qaramliq qilib kichik boladan xat kirgizgandim. Sizni ko'rishga bugun nisb bo'pti. Shunda qilib o'qishingizni tugatdingizmi? Ha, tugadi. 5 yilmi ko'zni yumib ochqicha shundaq tez o'tib ketdi.
Nerede tez ötüdü? Bana bu 5 yıl, xuddi 50 yıldek tuyulup gitti. 5 yıldan bu yan mahallimizde nurg'un narsalar o'zgarib ketibdi. Lekin manga shu bog'lar o'zgarmagandek tuyulyapti. Yani özgermegen. Mama ba. Rafqat. Mahallege yıkılap kaldık. Ben düşüp kalay. Nemeden əsirəsiz? Bizning yo'shirin muhabbatimizning mu? Endi oshkorlangan payti keldi. Kim siz bilan muhabbatlashibdi? Qiynalib da'vatgan ketdim. Siz ketaverin, mahalligelar ko'rib qolsa bo'ldi. Emsa ko'rishib turaylik. Bo'lamdi. Ma'qul. Xo'sh emsa. Xo'sh. Ağaynlar, do'stimiz Rafqat oliy maktabni salomat bitirib ketdi. Shunga men oddiy bo'lsa-mu ağaynimizning sharifiga bu dasturxonni hazırladim. Hammamiz Rafqat bilan obdan mo'ngdashqash, ozodi yeb ichib, mo'ng qilib o'ltasak. Qani, unda bo'lsa, men aroqni o'zim bilan Rafqatdan boshladim. Rahmat. Xo'sh adash. Xo'sh, techaman qaytib kelibsan. Xo'sh. Rahmat. Rahmat. Adaş Rafqat, bizga cho'ng shaharning paranglarini qipagina og'illarmi anglab baqsot. Nemisin deb bilsam bo'la. Yana desam, yana shu gap. Qavat-qavat egiz binolar silinyapti. Ko'chalardagi mashinalar kundan kunga ko'payyapti. Mana shunga o'xshash o'zgarishlar nihoyat ko'p. Boshqa o'zgarish yo'q. Adaş. Cho'ng shaharning qiz-cho'kanlarining chiroyli yasinib, restoran o'ynab yuradiganligini demading-ku? Ağaynlar, yedik, ichdik, paranglashdik. Endi bir chiqpada sazanglamaylimi? Ara shunday qilaylik. Reyhan, Hı? bugün anlasam, seni Rafqat bilan velosiped minishib kelib yetibdi deydi. Bu qandaq gap qizim? Dadam anglab qolsa, qandaq qilasan? Qiz bola degancha o'zin so'rish kerak-da. Opa. Sizlar qachongacha mening mangan turgan yerimni surishtirsizlar? Men oqqarni farq etadigan tursam. Undaq deganing bilan mahallada so'z cho'chakda qilib kelsa qandaq qilasan qizim? Hamma odam seni sharm hayoli qiz bo'ldi deb maqtashyapsa. Opa. Rafqat bilan bo'lgan munosabatimni sen bilasan.
hozir Rafqat o'qishni bitirib qaytib keldi. Yana nimadan ehtiyot qilib ketamiz? Qizim, Xelilning uydagilarmi beshimizni og'irtib xeyli bo'ldi. Dadam seni shu Xelilga yotliq qilish niyatida. Yo'q, opa. Men Rafqatga opasizlik qilsam bo'lmaydi. Sen dadamni qoyil qilgin. Men baribir Xelilga tegmayman. Kızın kalını otlatqılı ketkili. Ne vaq? Nimandaq mısmıslık kılıdı? Hey. Yo'lda kelayotganda nima bunchalar jiddiy elishila? Hajatni jidil tugamaydi o'sha odamning. Hey, sana deb qo'yay xotin. Rayhan cho'ngib qoldi. Qiz bola degan yomon ko'z yomon so'zga pek yaqin bo'ladi. Onun to'yini vaqtida qilib o'tayli. Bo'lmasa ahli-malning oldida yuzimiz joyiga qaraydigan ish bo'lib qolmasin yana. Rafqat. Nima bo'ldingiz? Hajabli jimib ketdingiz-ku. Hech nima. Hech nima bo'lmadim, Rayhan. Amisi nima ishga gap qilmaysiz? O'zimcha xiyol surib qoptiman. Qara. Daryo suvi nima degan jimjit oqqan. Mahallimizning manzarasi bek chiroyli jum. Har qatim mush daryo bo'yi kasamla qalbimda boshqacha istak paydo bo'ldi. Chunki bu daryo bizning pok muhabbatimizga quvvati. Rafqat. 5 yildan buyon har qatim sizni sevganimda Mushu daryo bo'yiga kelib, xuddi saranga o'xshash aylanib yurdim. Shundaqmi? Naqshingizni bek sevgandim, Rafqat. Ha? Aytib bering. Ma'qul, aytib bering. Koydum sizge güzel kız, gözü şehra olmak kız. Şey o'tdi da pıraqda, köygenim ne bilemsiz. Koydum sizge güzel kız, gözü şehra olmak kız. İşqi o'tdi da pıraqda, köygenim ne bilemsiz. Egiz asmanda türük yok, akar deryada kürük yok. Cemi alem dua bolsun, güzel kız. Egiz asmanda türük yok, akar deryada kürük yok. Cemi alem dua
bolsun güzel kız, güzel kız. Hey balam. Sen bu işni koyup durup berip tuqqanlarni yo'qlab kelgin. Bo'lmasa, ular sendin bekala yamanlab jurmasa yana. Ma ishni qilib qo'yganda basam bo'ladi-ku. Sen yolg'iz qanday ketsan? Sen yo'q chaqlardimi qilgan ishlar bu. Men balam berib kelgin tuqqanlarning ba'zilari sen ko'rgan chaqdagidek emas. Qerib, ojizlab ketdi. Ba'zilari o'limlik bo'ldi. Ba'zilari to'y qildi. Vaqtida bormasang bo'lmaydi balam. Reyhan, Ha? sen tehi anlamadın o kızım. Rəbqət şəhərdə qapdı. Nima? Yo'q. Rəbqət herkes olda qilmaydi. Apa, sen yolg'on aytyapsan. Gepimga ishonmasang, o'zidan so'rab baq. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Adash bu yoqdan kelyapsan qo. Qadash, yaxshi turdingmi? Yaxshi. O'tlar tinchlik. Salomatchilikmi? Yaxshi. O'zimning avvali shu. O'liklar yaxshi turgan. Yaxshi. Seni oliy maktabni bitirib qaytib keldi deb angladim, lekin sen bilan ko'rishanmidim. Shundaq adash. Bu o'qishmo tugidi. Adash, taqdir qismat degan ajoyib bo'ladi ekan. İkimiz başlangıçta bir sınıfta o'qigan. Sen oliy maktabga ketding. Ben yana dehqon bo'lib qoldim emasmi? Undaq dema adash. Men bo'lsam o'sha Tixonning bolasi-ku. Tixon bo'lsin bo'pti. Adash, zerik bu qolgansan. Jira, yezi bozorga berib o'ynab kelaylik. Bo'ldi adash. Men tuqqanlarni yo'qlab kelaymikin deb maqandim. Shundoq bo'lsa berib kelmamdoq, ha? Maqra adash. Meni dehqon deb yaratmayapsan ya. Yo'q, undaqmi deb ketma. Aldoq kuni mahaldagi bolalar seni mehmon qilibdi-ku. Men seni mehmon qila olmayman. Jira, bozorga berib o'ynab kelaylik. Qandaq? Hey, qara. Rayhon kelyapti. Adash, Rayhon ma'lumimiz bo'yicha qizlarning eng oldi. O'zi chiroyli ham axloqli. Qizval degan mana shu Rayhondek bo'lsa, yigitlarning hammasi baxtli bo'lib ketadi. Xilil. Men buguncha bozorga bormay turay. Tuqqanlarni yo'qlamasam, opam rostli xafa bo'ladi. Ma'qul degan do'stim. At cho'qim baray. Bo'lamdi. Hey, adash, turibli o'zgarib olding-ku. Mushu atrofda tuqqanlarimiz bor do'stim. Ularning ishga oldidan atlab o'tib ketsam, mendan o'lgicha yomonlaydi. Bo'pti amsa, at cho'qim billa boraylik. Ma'qul. Rəbqət, siz rastlı Ürümçidə qeyb qaldınızmı? Gep qilmaysizmi? Sizga qanday tushuntirsam bo'lar? O'zimmi oldingizda baxijil bo'lib ketyapman. Bu gapga rastlı qeyb qapsizda. Taqsimot shunday qolib qoldi. Bo'ysunmasangiz teg'i bo'lmaydi-da.
yoqdimi doktorxona bağım? Muş yerimi kesel davalayan ayttınız. İstiqbalımı oyladım Reyhan. Beni düşünüşünüz gerek. Emisi mençu. Beni oylamadınız mı? 5 yıldan bu yana sizni sakladım. Yolunuzga qaradım. Emdilikte bergen verdiğinizde yeni varsınız. Neymiş gıcıklaysız? Ben sizni şehir gibi kesemle boluduk. Boldu Rəfqət. Sizni düşündüm. Boldu eşiğilman Reyhan. Ben sizin çin kolumda yaxşı görmem. Bizning münasebetimiz tehi üzülgünü yok ko. Yoki bo'lmasa yurtqa men qaytib kelaman. Ha? Deganlaringizning hammasi yolg'on. Bundaq niyatingizning borligini bilgan bo'lsam, burunla aralashmas ekanman. Bekadim beka. Sizga ishonib ahmoq bo'lib yuribdiman. Ben sizni yaxshi ko'raman Reyhan. Mening sizdan qasddan ayrilib ketkim yo'q. Taqdirga ayda odamning irodasiga boqmaydi ekan. Siz buni bilishingiz kerak. Siz o yerda birisini tepib olgankan. Bo'lmasa yurtga qaytib keladingiz. Nədəki gaplarni qilyapsiz Reyhan? Mening sizdek bir chiroyli mashqim turgan yerda men kimnim o tepib olibdim. Men sizni endi tushundim. Siz o'qiyman deb o'zgarib ketibsiz. Vicdanınızı yo'qotibsiz. Hammasi vaqo o'zingning bo'shanligidan bo'lyotdi. Ko'zing tushgandan keyin gachchi tutilishing kerakdi. Endi Rəfqət so'rab yursa, qanday qilasan, ha? Manqara taş. Ha? Bu geping rasmo yolg'on. Ha, jinim adash, men o ikkisining bag'da paralashib turganligini o'z ko'zim bilan ko'rgan tursam, sana nima deb yolg'on gap qilaman, ha? Aslida Rəfqətni cho'ng shaharda o'qib keldi deb hurmatini qilib yuribdiman. Aslida bu xumsining niyati boshqa ekanda. Shuni degina. Çö! Çıkma. Elisla. Qani, Elisla. Ben demdim. Xililcanның qizlari Rayhangulga öylengisi var ekan.
Şuna bizni xolis elchilikka kirgizgandi. Obdan bo'pti. Qiz cho'ng bo'lsa, yotliq qiladigan gap. O'g'il cho'ng bo'lsa, uy o'chaqliq qiladigan gap. Ha, qani, ilinglar. Rəfqət, siz məni yaxşı görətdiniz-qo. Əmdilikdə nimişqa ayrılıb getməkçi bolasız. Sadə nimişqa. Mana mavu öz qo'lingiz bilan yozgan xatlaringizni ko'rib beqing. Siz men qanday va'dalarni bergandingiz? Qanday shirin shakar gaplarni qilgandingiz? Meni tushuning. Mening sizdan ayrılib ketgim yo'q. Sizning dilingizga azar berishni texim xohlamayman. Biroq kasbimni o'ylamasam bo'lmaydi. Yo'q, bu sizning shirak so'zingiz emas. Agar kasbni desangiz, yezimizga qaytib kelsangiz bo'ladi. İlgari siz yezimizning davolash ishlari qilaq. Oliy maktabni bitirgandan keyin yezimizning davolash ishlarini yuksaltirishga o'zimni beg'ishlayman degandingiz. Shu chaqdagi irodangiz qani? Va'dalaringiz nima ketdi? Meningdan ayrilib ketish uchunla mushundaq o'yinni o'ynayapsiz ya. Bundaq desangiz bo'lmaydi, Rayhon. Men sizni o'ylamayman emas, o'ylayman. Siz bilan mangu birga turmush kechirgim keladi. Ammo hissiyotga tayangan bilan ish bitmaydi. Bugun Hilalning elchilari uyimizga keldi. Dadam mening ma'qulligimni olmay turiblar. Ularga javob beribdi. Endi men qanday qilaman? Raskatni qilsam bu ishlarni bir taraf qilish ma'lum tez kelyapti.
ishonchimni yerda qo'ydingiz. Yuragimni jarohatlantirdingiz. Burunli bundaqlig'ingizni bilgan bo'lsam, hargizmi sizni saqlamas ekanman. Bundaq demang Rayhon. Men sizni intayin yaxshi ko'raman-ku. Siz Gapimni anglab boqmabsiz. Hech bo'lmasa, menga fursat bering, Rayhon. Munosabatimiz mushundoqla oxirlashamdi, ha? Besh yil fursat berdim. Yana nima qilib bersam bo'ladi? Meni bir umr zardugosh qilib o'ldirmoqchimisiz? Yo'q, Rayhon. Meni xato tushunib qilyapsiz. Men sizni chin qalbimda yaxshi ko'raman. Meni bu sizdan ayrilib qolg'im yo'q-ku. Deganlaringizning hammasi yolg'on. Siz uchiga chiqqan vafosiz ekansiz. Yolg'onchi. Bu saxtpaz. Aldamchi. Yolg'onchi. Yolg'onchi. Aldamchi. Rayhon! Rayhon! To'xta! Ola. Xilladash. Menga zo'rlama. Men rostla aroq ichmayman. İşçiye ben seni oğlu ol deb aroq quyapman. Hey! Men sana dedim-ku. Yana nima ish zo'rlaysan? İşçi, sen her qancha cho'ng shaharlik bo'lib ketgan bo'lsangmi, yanada mushalikchimi? Aslan unutib qolma, İşçi. Nima odam zarin tiqsa? Gap o'z chiroyli qilmamsan. Yaxshi gap qilsam anglamasan, İşçi. Bugun seni bir g'umon bag'ishmamdi. To'xta. Gaping o'zi ochiq qilmamsan. Ajab men qo'pollik qilsan-ku. Ochiq qilam dem. Anlab tur, bundan keyin bu yerga kelsang jimjir, bu musmanda yaxshilik ko'rmaysan. Nima deyapsan? O'zingchi meni mo'li popo ko'rib qoldingmi? Ajab gaping yo'g'an-ku. Bundan keyin ko'zimga ko'ringicha olma, anladingmi? Qalaymiqan balla bilan aralashma. Qalaymiqan yerlarga borma balam. Men bek ensirab qoldi ekanman. Xat. Xilil degan u iflasning advini bir bilmaydigan bo'lsa. Undaq dema balam. Xalq bilan uzangi so'qishtirib nima qilamiz? Xililmi? Xili yaxshi balada qoladi. Qaraganda u Rayhonni sendan talashayotgan o'xshaydi. Balam, sen mening gapimni anglab yurtga qaytib kelsang, chiroyli to'yingni qilib, uy uchoqli qilib qo'yatdim. Rayhonmi qo'ldan chiqatmaydi, menmi yolg'izlik tatmaydim. Rahmatli dadamning umidimi shu edi balam.
Rayhon öde. Ha? Sizni Rafqat akam ishqolda saqlab Hey, Rafqat. Ha? Assalomu alaykum Tahir aka. Va alaykum To'xtab assalom. turdingizmi? Bu yerda nim qilib yuriysan? Bizning kala og'amchini o'zi o'tib qochib ketibdi ekan. Shuni izlab yurayman. Kalang itizliqda yurmamdi. Men berib shu yerdan izla. Ma. Qarab buni. Hey Turg'an. Qanday Rafqat adash? Qanday ahvoli? Yaxshimi? Aldirash o'xshamabsan. Dehqonni aldirash o'tmaydigan kunim bormi adash? Shundaq tunim topmay ishlaymiz degina. Ha, uzatcho. Tinchlik. Ata maqmoqchidim. Shu sen bilan qo'shilshay deb kelgandim. Vaqting toshdimi? Ha, to'shib qoldi. Shunday qilib. Ata maqmoqchi. Atili bormisa? Bizmi o'z ishimiz bilan bo'lib ketib, sana toz qarayanmidoq. Ranjimgaysa. Sizlarga rahmat. Elim o bir necha qitim mehmon qildim. Nimaga xafa bo'laydim? Sizlardan avar qilyaptim. Rayhon bilan bo'lgan ishing qanday qolib ketdi? Nima desam bo'la adash. Hozir beshimning ichimi, teshimi ketib ketyapti. Bir yoqda opam qaqshab turdi, yana bir yoqda Rayhon. Men rostli gangrab qoldim. Yezimizga senadek odamga toza muhtoj edi adash. Qaytib kelsang hamma odam beshida ko'tirdi. Ammo bu yerda hamma ishlaringning ko'ngildagidek bo'lishini atayin. Shunga eng yaxshisi o'ylanib bir ish qilgin. Ma'qul. Mushundaqli ketadigan bo'lding adash. Yo'q, undaq deb ketma. Aql bo'lsin. Ma'qul adash. Xo'sh. Ma'qul. Hey. Rayhon bilan so'zlashdingmi? So'zlashdim. Biroq Rayhon aniq bir narsaga unmayotdi dadasi. Nemishqa aniq javob bermaydi ekan. Haq to'yning tayyorligini tutirib qolgan tursa. Menmi da'vatman-ku. Xelil degan obdan bola. Ota-onasini qo'l ilikida ba. Qiz bola degancha mushundaq yaga yotliq bo'lsa, baxtini topadi. Qizingga ayt, boshqa ham xiyollarda bo'lib yurmisan?
zadi qanday qilsam bo'la. Hozir Rayhon mendan qattiq nafratlanyapti. Uningga uvol qilsam, bir umr vijdon azobi tortman. Agar uningdan umidimni uzmasam, yana gangrab yuradigan gap.